Bir minutlikda история. Gaplarimni tugatolmay qolaman. Nima demoqchiman? Immunitet основной hammamizga kerak. Bitta bolaga emas, bitta Nargizga emas, yo bitta mani bolam, yo bitta manga emas, hammamizga kerak. Поэтому давайте. Mana shu Sherkamel sizlarni bir kun hech qanaqa 500 minglik, 1 millionlik, 3 kunlik toklaga, zindaga, klizmaga, mana hozir Rossiyadagilar ham aytishyapti-da, вот chiqishdi menga. Как это? Как это работает, deydi. Вот препарат так работает. Shuni aytsam, это шикарно, deydi. Sizlar ham bilinglar, bir kunlik sizlarga Sherkamel qanchalik sizlarni mablag'laringni tejayapti. Mablag', birinchidan, pul. Hozir hammaga pul kerak, ayniqsa aksiyada. Ikkinchidan, bolangizni sog'lig'i, immuniteti, o'zi очистка, detoks. Ozasiz ham, qizlar, shuni bilinglar. Bu fakt.